karşılaşmamız gerek. Sizler gibi zulüm ile haber geri aldım. Joriy yilning 25-oktyabrida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining farmoniga muvofiq ichki ishlar organlari xodimlari kun munosabati bilan bir guruh xodimlar yuksak mukofotlar bilan taqdirlandi. Xususan ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamentida faoliyat olib borayotgan vatanni sevish, unga xizmat qilishni o'zining mas'uliyatli burchi va sharafli kasbi deb bilgan fidoi xodimlarning 13 nafari orden va yuksak medallar bilan mukofotlandi. Assalomu alaykum. Efirda Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti axborot xizmati tomonidan tayyorlangan bugungi qahramon ko'rsatuvi. Ushbu sonda biz sizlarni sodiq xizmatlari uchun medali bilan taqdirlangan Sirdaryo tumani Ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati probatsiya bo'linmasi boshlig'i Shahlo Norqo'ziyeva faoliyati bilan yaqindan tanishtiramiz. İdoralarida 24 yildan beri xizmat faoliyatimni olib borib kelyapman. 2017-yildan mana shu probatsiya xizmatida ish boshladim. Hozirgi kunga qadar ishlab kelyapman. Hozirgi kunda Sirdaryo tumani Ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati probatsiya bo'linmasi boshliq lavozimida o'zim bilan 5 kishi bo'lib xizmat olib boryapmiz. Tumanda probatsiya hisobida 2023-yil 10 oyda 156 ta mahkum Sotta turibdi. Shulardan 128 tasi axloq tuzatish ishlari jazosini o'tab kelyapti. 120 tasi ozodlikni cheklash jazosini, 57 tasi muayyan huquqdan mahrum qilish jazosini, shartli hukm, majburiy jamoat ishlari 4 tadan va muddatidan ilgari shartli ozod qilingan shaxslar 143 tani tashkil qiladi. Har biri bilan alohida yakka tartibda profilaktika olib boramiz. Asosiy vazifamiz ozodlikni mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazolarni ijrosini ta'minlash, davlat organlari bilan o'sha qayta jinoyat oldini olish uchun samarali ishlarni tashkil qilish, bandligini ta'minlash, ijtimoiy hayotga moslashtirish, ularga yordam ko'rsatish, shu ta'sir choralari, tarbiyalash yo'lidagi barcha imkoniyatlarimizdan kelib chiqib, shu profilaktika qilish, muddatidan ilgari shartli ravishda ozod bo'lganlarni ham o'sha qayta jinoyat qilmasliklari uchun hamma tomonlama ularni nazorat qilish, tarbiyalash, jamiyatga moslashtirish. Probatsiya xizmati ish faoliyati mahalla fuqaro yig'inlari bilan bog'liq. Sababi mahkumlarimiz tumanimizda 38 ta mahalla bo'lsa, o'sha 38 ta mahalladagi mavjud hamma nazorat ostidagi shaxslarni bo'lganmiz. O'sha qaysi mahallada bo'lsa, o'sha mahallasiga qarab kunlik ishimizni mahalladan boshlaymiz. Muhtaram prezidentimiz aytganday, har bitta o'sha xodim, o'sha mahallada xonadonboy, mahallabay o'sha ishni tashkil qilish degandek, bizada probatsiya hisobida turadigan nazorat ostidagi shaxslarimizni ham yashash joyiga borib, albatta mahalla idorasiga borib uchrashib, bugun mana shu biz mana shu mahkumni, mana shu mahkumni tekshiramiz desek, mahalla raisining o'zi bo'lmasa o'sha yerdagi vakili, ko'cha boshi yoki xotin-qizlar bo'yicha o'sha ayollar faollari bo'yicha ishlaydigan xodimalari ishtirokida xonadoniga borib, yashash joyida uni ijtimoiy ahvolini o'rganamiz. Asosiy vazifamiz ham shu ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazolarni ijrosini ta'minlash, ularni ijtimoiy moslashuvini, bandligini ta'minlash, kasbga o'rgatish, o'sha mona markazlar bilan ularni kasbga o'qitish, tayyorlatish. Tumanimiz probatsiya hisobida turgan nazorat ostidagi shaxslarimizni yakka tartibdagi profilaktik suhbatlar faqat o'zi bilan cheklanib qolmay, uni ota-onasi, yaqin qarindoshlari, turmush o'rtog'i, farzandlari bilan ham o'sha uni tuzalish yo'liga o'tish jarayonida ular bilan ham shu profilaktik suhbatlar olib borib kelyapmiz. O'g'lim shu o'tgan yili mart oyida probatsiya nazoratiga tushib qolgandi. Hozirgi kunda ham ularni nazoratida turadi. Shu xodimlarimizga ham rahmat. Kunda kunora kelib xabar olishadi. O'zini ukasidek, o'zini bolasidek, o'zini yaqinidek munosabatda bo'lib, to'g'ri yo'lni ko'rsatib, to'g'ri tushuntirib, hamma narsani qonuniy taraflama o'rgatishadi hammasini. Xullas, yaxshigina yordamlari tegyapti-da. Katta rahmat ularga ham. Mana hozir sizlar bilan birgalikda mana shu tumanimizda joylashgan
Xitoy qo'shma korxonasi, eng katta sanoat zonamiz. Bu yer bilan shartnomamiz bor. Bizda hisobda turgan, probatsiya hisobi turgan, axloq tuzatish ishlariga jalb qilingan mahkumlarimizni olib kelib, rahbariga uchrashtirib, shartnomalar imzolatib, qayta jinoyatni oldini olish maqsadida ularni birinchi navbatda bandligini ta'minlaymiz. Sababi bo'sh qolgan mahkum o'zi bilar-bilmas yana boshqa bir joylarga borib, yana o'zi bilmagan holda takroran boshqa narsa qilmasligi maqsadida ularni muntazam ravishda nazorat qilib boramiz. 2023 yil 10 oy davomida Sirdaryo tumani probatsiya hisobida turgan axloq tuzatish ishlari jazosiga jalb qilingan jami 90 nafar mahkumlarimizni ish bilan ta'minladik. Qodirov Ergash. Shuni ishga joylashtirishimiz kerak. Agarda buni xatti-harakatlarda o'zgarish yoki biror narsa bo'ladigan bo'lsa, sizlarga zudlik bilan xabar beramiz. Probatsiya xizmatida ishlash biroz ayol kishiga og'ir deb hisoblayman, lekin shu ko'p yillik tajribamdan, amaliyotdan kelib chiqib, ustozlarimni o'g'itlari bilan, maslahatlari bilan mana shu sohadagi jazo o'tayotgan, mana shu adashib jinoyat qilib qo'ygan ayollarimiz, mahkumlarimizni ham o'sha tuzalish yo'liga o'tishi, ularni ham hayotda o'zini o'rnini topishdi. Ularga psixologik yordamlar beramiz, mutaxassislar ham jalb qilamiz. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 73-moddasida muddatidan ilgari shartli ravishda jazodan ozod qilish belgilangan. Ushbu moddadan kelib chiqib, mana shu probatsiya hisobida turgan nazorat ostidagi shaxsni har bitta shaxsga sudda hukmi bo'yicha o'zimizni xizmat sohamizdan kelib chiqib, boshqa xizmat sohalari bilan hamkorlikda profilaktika ishlari olib boriladi. Yakka tartibdagi, boy aytganimda har oydagi uni yurish-turishi, mehnatga bo'lgan munosabati, o'sha sudda hukmiga bo'lgan munosabati, o'sha qonunga itoatkorligi, yig'ilishlarga qatnashishi, tadbirlarimiz bo'ladi, uchrashuvlar bo'ladi, davra suhbatlari bo'ladi. Mahalladan bilamiz, ularga tavsifnoma olamiz, mahalla raisidan, ko'cha boshlaridan, hamma surishtiruvlarimizdan kelib chiqib, muhokama qilib, uni agar tuzalish yo'liga o'tgan bo'lsa, o'zi qonunda belgilangan muddatlari bor, muddatiga qarab hisoblab belgilangan muddatda o'sha taqdimnomalar kiritamiz. Sud tomonidan kuni belgilansa, o'sha mahkumni chaqiramiz va sayyor sud nimalarida hozirgi kunda tashkillashtirib beryapmiz, ko'rib chiqilib, jazodan ozod qilishyapti. Tungi soat 22:00 dan keyin probatsiya hisobida turgan ozodlik cheklash jazosini o'tayotgan nazorat ostidagi shaxslarni yashash xonadonlariga borib, tungi guruh bilan o'sha yo'nalishlarga tushgan xodimlar bilan birga profilaktika inspektori, o'zim xodimim birgalikda kelib tekshiryapmiz. Tekshirish jarayonida Sirdaryo tumani Yoshlik mahallasi Baxt Saodat ko'chasi 7-xonadonda yashovchi hisobda turadigan Sadiyev Umidni xonadoniga keldik. Yashash xonadoni bir necha marotaba taqillatilishiga qaramasdan hech kim chiqmayapti. Bir necha marotaba nazorat ostidagi shaxsga uyali qo'ng'iroqga telefon qilishimizga qaramasdan telefoni o'chirilgan beryapti. Sud hukmida ko'rsatilgan ta'qib cheklovlar buzganligi uchun unga nisbatan xodimlarimiz bilan birgalikda dalolatnoma rasmiylashtiramiz. Ushbu dalolatnoma asosida mahkumni topib, uni tegishli hujjatlar rasmiylashtirib, intizomiy ogohlantirish chorasini ko'ramiz. Ha, mana o'zlari ham kelib qoldilar. Siz sud hukmida belgilangan ta'qib cheklovlarga rioya qilmaganingizni bilib turibsiz. Xatti-harakatingiz uchun dalolatnoma rasmiylashtiramiz. Xodimlar bilan birgalikda va sizni ogohlantiramiz. Birinchi marta ertaga ichki ishlar bo'limiga, xizmatxonamizga borasiz, tushuntirish xati olamiz va intizomiy ogohlantiramiz. Bunaqa holat boshqa takrorlanmasin. Ikkinchi marta yana shunaqa holat takrorlansa, bilasiz, qonunda belgilangan sudga taqdimnoma kiritamiz. Odamni o'ziga ham, irodasiga ham ko'p narsa bog'liq. Lekin o'sha mahkumni nojo'ya xatti-harakatlari, o'sha atrofidagi do'stlarini, o'zini o'sha ish bilan band qilmaganligi, bekorchilikdan deb o'ylayman o'sha jinoyatlarni sodir etish sabablarini. Yashash xonadoningiz ekansiz, o'zingizga belgilangan o'sha cheklovlarni bilasiz. Bu bo'yicha bir necha marta profilaktika suhbat ham o'tkazib kelyapmiz. Yashash xonadoningiz ekansiz, ishlaringizga omad, sog' bo'ling.
Men shu kasbni o'zim yaxshi ko'rib tanlaganman. Menga shunaqangi kadrlar boshqarmasidan qo'ng'iroq bo'lib qoldi. Shunaqa siz muhtaram prezidentimizga sodiq xizmatlari uchun medali bilan taqdirlandingiz deb eshitib o'zim biroz hayajonlandim. Shu kuni uyda edim, kechqurun qo'ng'iroq bo'lib qoldi. Akam bilan birga yashayman, oilasi bilan. O'zim oila a'zolarim. Ular ham xursand bo'lib tabriklashdi. Keyin internetda chiqqanimga qarasa ko'p meni hamkasblarim qo'ng'iroqlar bo'ldi. Ketma-ket kechasi bilan ertalabgacha qo'ng'iroq bo'ldi, kutmaganim shu. Albatta bu medalimni olishda meni atrofimdagi hamkasblarim, rahbarlarim, birga ishlaydigan o'sha jamoamda mehnatlari deb hisoblayman. Faqat o'zimniki emas, chunki ular har kuni men bilan yelkama-yelka birga xizmat olib boramiz. Ko'proq vaqtim ishda o'tadi. Tumanimizdagi jinoyatchilikni oldini olish, qayta jinoyatni oldini olish uchun men shu kamtarona xizmatlarimni nazarda tutib, menga shu mukofotni lozim ko'rishgandan shu muhtaram prezidentimizga rahmatlar aytaman, muhtaram vazirimizga sog' bo'lishsin. Opacham ishlariga haqiqatdan ham sodiqlar, ishlarini doim birinchi o'ringa qo'yganlar. Opachamni ta'til olib, 30 kun, 40 kun dam olganlarni hech qachon eslamayman. Har doim ta'til olsalar ham 10 kun, 1 hafta dam oladilar. Mana shu ishlarini birinchi o'ringa qo'yganlari uchun shunday yutuqlarga erishib yuribdilar. Irodali, mas'uliyatli, o'zlariga ishongan. Havas qilamiz. Shu sohada ishlashim ota-onamni juda ham o'rni katta, har doim meni qo'llab-quvvatlab kelishgan. Va men shu sohada onam rahmatli aytardilar, og'ir tosh suv olib ketmaydi, bolam. Sen shu sohani tanladingmi? Shu sohada qanchalik og'ir bo'lsa ham kasbing, sen shuni udalla, udasidan chiq derdi. Lekin shunaqangi hayot yo'llari pastbaland degandek, shu Xudoyimga shukr, mana shu kunlargacha, shu darajagacha yetib keldim. Birinchi o'rinda ota-onamning mehnatlari va ustozlarimning mehnatlari samarasi, oilamdagilarning menga meni qo'llab-quvvatlashlari deb hisoblayman.